Obod tomonga hova bekilib qolgan ekan, shuni ochgani kelyapmiz. Naridan ochilam. Ha. Ishimiz shu-da. Balandlardan anaqada keldingizmi Damasda? Yo'q, Lazetti akam dedi, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Aka, endi iltimos, endi bizni ishimiz shu. Bila qolasizlar, mashina bo'lmasa. Hali yaqinda ovasini mashinani ochuvdik, очки m zaryad tugab qoluvdi. Kommentda shunaqa yozishyapti, ocholmadingizmi, ocholmad. Shunaqa ko'p yozishar ekan. Iloji yo'q narsamiz yo'q, xudo xohlasa. Ichkari kiryapti mana, xudo xohlasa, usta. Mana. Ana, ochildi mana. Xudoga shukur. Ey. Hammasi ochildi. Sekin sekin o'tay. Mana shu qovurg'ani tepalab oling.